Mana shu narsani man ko'p kuzatyapman-da, mana qaranglar. Mana shu tuxum bosayotgan qopqonchini nar. Alloh barakasini bersin. O'zi buni pari mana shu. Buni tuxumi bu yoqda. Mana shu nar mana shu qopqon, mana shu qizil bosh bilan mana shuni inidan chiqarib yuborib, nochda buni bosadi. Buni chiqarib, misol o'zini ini bu. Kunduz kuni mana modani haydab yuboradi. Bu yerda ham tuxum bor. Buni ham tuxumini bosadi. Buni nari mana bu burchakdagi qizil bosh. Mana buni hamtanasi. Mana shu nar 3 ta mana гнездо da 3 ta гнездо da bilmayman qanaqa успеть qilyapti, bosyapti lekin. Hozir kirganman, modasi turib oldi-da. Mana shu 3 ta гнездо. O'zini xotini mana shu. O'zini tuxumlari mana shu. Bolasi mana birinchi partiyani uchirma qildi. Mana shu nar uni mana moda kirmoqchi bo'lyapti. Ber tuxumimni deyapti. Yo'q deyapti, bosyapti. Kunduz kuni mana buni haydab yuborib bosadi. И o'zinikini ham qachonlardir bosayotgan bo'ladi. Вообще. Супермен.